hukumatdagi yangi tayinlovlar ushbu masala deputatlardan ham yanada e'tiborli va xushyor bo'lishni talab qiladi. Chunki har bir rahbarning faoliyati, bilim va mahorati ortida xalqning manfaati, yurtdoshlarimiz hayotida uchrayotgan muammolar hamda ularning yechimi mujassam. Majlis kun tartibidan o'rin olgan masalalar ayni jihatlarni e'tiborga olgan holda ko'rib chiqildi. Deputatlar dastlab O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining ijtimoiy rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimiga shu paytgacha Davlat soliq qo'mitasining raisi lavozimida faoliyat olib borgan Musayev Behzod Anvarovich nomzodini ko'rib chiqdilar. Deputatlar mazkur nomzod lavozimiga kirishganidan so'ng ijtimoiy rivojlantirish masalalariga oid barcha muammolar parlament bilan yaqin hamkorlikda faol hamda samarali hal etiladi deya ishonch bildirdilar. Muhokamalar yakuniga ko'ra O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining ijtimoiy rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimiga ko'rsatilgan Behzod Musayev nomzodi deputatlar tomonidan ma'qullandi. Shundan so'ng Davlat soliq qo'mitasi raisi lavozimiga ko'rsatilgan nomzod muhokamasi o'tkazildi. Mazkur tuzilma raisi lavozimiga ayni paytgacha O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat xizmati va hokimiyat vakillik organlari bilan hamkorlik qilish masalalari bo'yicha maslahatchisi lavozimida ishlab kelayotgan Qutbiyev Sherzod Davlatovichning nomzodi ko'rsatilgan. Savol-javob hamda muhokamalardan so'ng Oliy Majlis Qonunchilik palatasining Sherzod Qutbiyevni O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi raisi lavozimiga ma'qullash haqidagi qarori qabul qilindi.